Bitti vazge bir blok sudan bir dana veremez. Sultan kağlar ekende. Nima gap? Adam yuvar ekende. Hazır indi 7000'de. Ay. Sumkangni tashlab boringlar dedi. Hozirgi kunning eng dolzarb mavzusi opium budjet desak xato bo'lmas. Chunki fuqarolar hududdagi yo'la, maktaba yoki qaysidir bino uchun kunutun kerak bo'lsa qo'shni hududlarga borib ovoz yig'ayotgani rost. Samarqand viloyati Jomboy tumani 42-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi o'qituvchilari ovoz yig'adi mana opium budjetga. O'qituvchilar. Yildan yilga esa har bir ovoz soni ham qimmatlashib bormoqda. Xo'jalik mahsulotlaridan tortib hattoki ovqatlarning ham katta chegirmada ovoz uchun sotilayotganligi bor gap. Bu jarayonlarda esa ayrim holatlarda to'g'ridan-to'g'ri o'qituvchilarning jalb etilgani ta'lim sifatiga ham ta'sir etmasdan qolmaydi. Jomboy tumanidagi maktabning o'qituvchilari ham bozorda ovoz yig'ish bilan band sarlavhasi ostidagi tasvirlarni ochiqlash maqsadida manzilga yetib keldik. Samarqand viloyati Jomboy tumani 42-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi o'qituvchilari ovoz yig'adi mana opium budjetga. Yuqoridagi tasvirlarda keltirilgan jarayonda maktabning o'qituvchilari bozorda ovoz yig'ish uchun emas, balki o'z ehtiyojlari maqsadida bozorga borganligini, videodagi holatda esa bir o'qituvchi qarindoshini ko'rib qolib, faqatgina undan ovoz so'raganini aytayapti. Shu qo'shnilarim bo'ladi, qo'shnilar bilan urut bozoriga bolalarimizga, farzandlarimizga yozgi kiyim shu bahorgi kitobchka yozi kiyim yana Urgut bozorida biz arzon optim narxda deb yakshanba kuni borib savdo qildik. Keyin kimdir syomka qilgan, men uzoqdan orqadan ko'rinib qolganman. Keyin biz yana ular gaplashdi, tog'asini xotinini ko'rib qolgan ekan. Gaplashdi, gaplashgandan keyin savdomiz davom etib ketaverdi. Boshqa nima bo'lganini bilmayman lekin. O'zimizni ehtiyojimiz uchun bozorga borgan edik. Yonimizdagi sherigimiz shu urgutlik, o'zi asli o'zining ayalari tog'asining xotinini ko'rib qoldi, yangasini ya'ni. Keyin shu yerda so'rashib turgan paytimiz bizni kimdir videoga olgan, biz bexabarmiz u narsadan. Videoga olinganidan ham, bunaqa bo'lib ketishidan ham bexabarmiz. Sizlar uch kunga odam topib ketasiz. Sal qo'rqib qoldik, uch kunga. Yo'q, bu yangam bu ayol kishi xohlamadi. Sal qo'rqib qoldik. Avvaliga kameramiz qarshisida izoh berishdan bosh tortgan maktab direktori hamda o'qituvchilar biroz vaqt o'tib, yillar davomida qiynab kelgan muammolarni birin-ketin ayta ketishdi. Nima qilish kerak ana? Unisini iltimos qilasan bo'lmaydi, bunisini iltimos qilasan bo'lmaydi. Open budget degich bo'lsak, aholi kam berdi. Lekin asosan berdi, hozir endi o'sha o'zini ota-onalar ishlaydi, shu yerda yashaydigan o'qituvchilar ishlaydi. Masalan, matematika o'qituvchisiga sportzal kerak emas-ku? Menga nima u deyishi mumkin-ku? Lekin uning bolasi shu yerda o'qigani uchun, hay, ovoz so'rasa so'ragandir-da uni. Uyalaman-da. Shunaqa maktabda ishlaganimdan uyalaman men. Mana shu 10 yildan beri sharoit qilinmaganimga uyalaman men. Maktabning achinarli holatini ko'rib, tashabbusli budjetga muhtoj ekanligini ko'rdik. Maktabdagi holat bo'yicha Jomboy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limi mudiri quyidagicha izoh berdi. Yana qo'shimcha ravishda aytishim mumkin, aynan mana shu maktabni bugungi kundagi yomg'irni o'tib ketish holati hozir tasvirga olingan bo'lsa, bu holatlar bo'yicha eksploatatsiyani yuborib, bugun hozir mana ta'mirlash ishlari ketyapti. Tepada bitta ikkita o'sha shifrlarni yorilgan holatlari qismlari almashtirib, bitta joydan shu yorilgan shuni qo'shimcha ta'mirlab berildi. O'quv dargohidagi sharoit ta'lim sifatiga ham ta'sir qilmasdan qolmaydi. Bu maktab opium budjetga yutolmas ekan, har mavsumgi ob-havo sharoiti nafaqat maktab, balki o'qituvchi va o'quvchilarga ham salbiy ta'sir ko'rsatib qolaveradi. Balki mas'ullarning e'tibori tushib qolmasa. Nozma Karim va Shahboz Samatov Samarqanddan.